Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda ut layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. O'zbekiston Superligasi 21-turdan o'rin olgan Nasab Sug'diyona uchrashuvidan so'ng qarshiliklar bosh murabbiyi Ruzuqul Berdiyev matbuot anjumanida ishtirok etib, quyidagi fikrlarini bildirib o'tdi. O'yin doim 90 daqiqa davom etadi, ammo bugun taxminan 30 daqiqa futbol o'ynadik. Odatda 40 daqiqa bo'lardi. Bellashuvning o'ziga keladigan bo'lsak, hakamlarning qaroridan ko'p jabr ko'ryapmiz. O'ylashimcha bugun ham shunday bo'ldi. Ko'rdingiz, Oybek bozor yiqilgan payti var nima qilganini. Hisobni yirikroq ko'rinishga keltirishimiz kerak edi. Ikkinchi taym boshida bir necha vaziyatlar bo'ldi, lekin ulardan foydalana olmadik. Shuning uchun ochko yo'qotdik deb o'ylayman, deydi Nasab bosh murabbiyi. Chindan ham Nasaf klubi hakamlarning qaroridan jabr ko'ryaptimi? Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Siz bilan Milliy bom kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.